Ko'zlar kichik bir qurilmalardir. Ular shunchaki bizlarga Xudo tomonidan berilgan tanamizning bir qismi xolos. Bu ilm fan emas, balki aldov ekanligi meni tashvishga solyapti. Shu bois men ushbu masalada mustahkam bir pozitsiyani tanlashim lozim. Mening Xudo bir illyuziya kabi deb nomlangan kitobim din va ilm-fan o'rtasidagi kurashda meni eng oldi qatorlardan biriga olib chiqdi. Kirsam maylimi? Men Richard Dawkinsman. Salom, men sizning muxlisingizman. Buyuk Britaniyadagi eng teran fikrlaydigan inson bilan gaplashsam bo'ladimi? Men sizning qariyb barcha kitoblaringizni o'qib chiqdim. Rahmat. Kiyimingizni ushlab ko'rsam maylimi? Dunyoning eng qudratli millatidan biri tarqoq holatda. Ateistlarning ushbu konferensiyasida menga xuddi rock yulduzdek munosabatda bo'lishmoqda. Biroq Amerika jamiyatida bajonidil mening uyimda tunab qolishga ham tayyor bo'lganlar topilishi muqarrar. Siz tez-tez ibodat qilib turasizmi? Yo'q, albatta yo'q. Siz umuman e'tiqodli inson emasmisiz? Nima, men e'tiqodli insonga o'xshaymanmi? Umid qilamanki, sen jahannam olovida uzoq va azobli o'lim topasan, la'nati dahriy. Sen va sening hayoting aslida illyuziya ekanligini bir kun anglab yetasan va sen o'z taqdiringni shunchaki boy berganingni tushunasan, la'nati kofir. Janob, siz o'ta ketgan tentak ekansiz. Sizning ahmoqona fikrlaringiz bu, barchasi safsata. Darwin yozganlari bari xato. Evolyutsiya to'liq isbotlanmagan nazariyadir. Injil dunyodagi eng yaxshi kitobdir. Hech qaysi boshqa kitob aniqlik bobida unga yaqinlasha olmaydi. Agar sen Xudoning aytganlari yolg'on deb o'ylasang, u holda iblis iymonsizlarni eng dahshatli azobga giriftor qiladi. Birorta tinish belgilari yo'q. Barchasi bir butun qilib yozilgan. Aslini olganda bunday tahdidlar meni aslo cho'chitmaydi. Aksincha, meni ularga rahmim keladi. Chunki ular, fikrimcha, shu orqali o'zlarini himoya qilishga urinishadi. Ammo bu chindan ham juda achinarli holat. Sen g'irt bir to'nkasan aslida. Kun kelib seni katta sirk furgoni urib ketadi va sen juda azobli o'lim topasan deb umid qilaman. Biroq ularga nisbatan sayqallangan uslub hamda qoyilmaqom strategiyaga ega hujumkor qarshi harakatning mutlaqo boshqacha shakli ham mavjud. Wendy Wright, Amerika Qo'shma Shtatlari ayollarini o'ylab tashvishga tushayotgan bir yirik tashkilotning rahbari hisoblanadi. Ushbu ayol lesbiyadan tortib to Darwin nazariyasi bo'yicha tashvishga tushadigan Amerikaning 500 millionga yaqin protestant ayollar huquqini himoya qilish bilan shug'ullanadi. Salom, men Wendy Wrightning huzuriga keldim. Salom, men sizni kuzatib qo'yaman, ortimdan yuring, marhamat. U boshqarayotgan tashkilot sog'lom ilm-fan dalillarini rad etgan holda Amerikadagi yosh bolalarni johillik sari yetaklayotgani meni tashvishga solmoqda. Nima sababdan insonlar yaratuvchi yo'q ekanligiga ishonishlari siz uchun shunchalar muhim hisoblanadi? Aslini olganda gap bunda emas. Men olim sifatida Amerikada tahsil olayotgan bolalar imkoni qadar ishonchli dalillarni o'qishlarini va ushbu faktlar asosida o'zlari mustaqil xulosa qilishlarini istayman. Biz fikringizga to'liq qo'shilamiz va aynan shu bois bahsli savollar yuzaga kelganida amerikalik bolalar turli tomonlarning fikrlarini bilishlarini xohlaymiz. Ayniqsa ishonchli faktlarni bilishlarini istaymiz. Boisi aksariyat hollarda ayni paytda maktab o'quvchilariga faqatgina evolyutsiya nazariyasidan dars o'tilyapti. Qaysidir ma'noda ularga evolyutsiya nazariyasining xato kamchiliklari haqida aytilmayapti. Shu bois aslini olganda bizlar faqatgina evolyutsiyachilarga yoqadigan faktlarni bolalarga uqtirmaslik lozimligi ustida bahslashyapmiz deb o'ylayman. Shuning uchun o'z-o'zidan ushbu jarayon mobaynida qanday bahsli savollar vujudga kelishi mumkin degan savol paydo bo'ladi. Har tomonlama ta'lim jaranglashi shunchaki qoyilmaqom, shunday emasmi? Agarda qarama-qarshiliklar bir xil nuqtai nazarga ega tomonlar o'rtasida yuzaga kelganida shunday ham bo'lardi. Biroq bu unday emas. Shaxsan men Wendy Wright yerning tekis shakliga ega ekanligi borasida turli nuqtai nazarlarni keltirib, bolalarga ta'lim berishiga shubha qilgan bo'lardim. Boisi yerning tekisligiga oid dalillar deyarli yo'q.
Biroq uning dumaloqligiga oid isbotlar talaygina topiladi. Shuningdek, evolyutsiya nazariyasini ham isbotlaydigan ko'plab dalillar mavjud. Biroq aftidan Wendy Wrightga buning mutlaqo qizig'i yo'q. Aslida olganda ushbu savolni tor bir ramkaga solayotganingiz, cheklanganligingiz ilmiy jamiyatda kuzatiladigan senzuraga juda ham zo'r misol bo'la oladi. O'z navbatida mazkur senzura umuman olganda evolyutsiya bo'lganmi degan bahs-munozaralarni butkul inkor etadi. Evolyutsiya qushlarni sut emizuvchilarga aylantira oldimi yoki umuman olganda evolyutsiyani isbotlaydigan biror bir dalil bo'lishi kerak-ku axir. Axir evolyutsiyani isbotlaydigan juda ko'plab dalillar mavjud-ku. Meni kechirasiz-u, biroq sizga o'xshaganlar buni xuddi duo sifatida qaytaraverishadi, atrofdagilarga yetkazishadi. Ammo buning o'rniga shunchaki ko'zlarni katta-katta ochib mavjud dalillarga boqishning o'zi kifoya. Xo'p, menga o'sha suyaklarni ko'rsating, jasadlarini ko'rsating va bir hayvon bilan ikkinchi hayvonning o'rtasida mavjud bo'lgan ushbu alohida turni isbotlovchi biror nima keltiring. Unday bo'lsa, zamonaviy paleontologiya laboratoriyalariga tashrif buyuring, olimlar bilan suhbatlashing. Shunchaki u yerdagi jamiki dalillarini ko'zdan kechirib chiqing. Ular shunchaki qoyilmaqom. Sudralib yuruvchi boshchanog'idan sut emizuvchi boshchanoq bosqichiga qanday o'tirganini o'z ko'zingiz bilan ko'ring. Bu juda ham ajoyib manzara. Demak, chindan ham evolyutsiya nazariyasini isbotlovchi dalillar bormi yoki yo'q? Hozir men o'shalarni sizlarga ko'rsataman. Keling, buni hayvonlarning qotib qolgan qoldiqlaridan boshlayman. Ayni paytda millionlab suyak qoldiqlar butun dunyo muzeylari bo'ylab ko'rgazmaga qo'yilgan. Ularning har biriga sanasi va nomi yozib qo'yilgan, hamda ularning o'zaro bog'liqligi chuqur tahlildan o'tkazilgan. Sanasiga qarab saralash jarayonida ularning anatomik bog'liqligini faqatgina evolyutsiya nazariyasi bilan izohlab berish mumkin. Yerdagi mavjud hayot, ta'bir joiz bo'lsa, bir butun ulkan daraxt bilan chambarchas bog'liq. Qotib qolgan qoldiqlar vaqt o'tgan sari hayot shakli qanday tus olganligini yaqqol ko'rsatib beradi. Ushbu boshchanoqlarga yaxshilab razm soling. Tanqis bo'g'im deb nomlangan o'ziga xos atama ajdodlarimizning miyasi so'nggi 3 million yil ichida qanchalik rivojlanganligini yaqqol ko'rsatib beradi. Orqa qo'llar yordamida harakatlangan shimpanzedan tortib, to bugungi qiyofadagi odamgacha bo'lgan davrni. Biroq evolyutsiya nazariyasini isbotlovchi bundan-da ishonchliroq dalillar bor. Har bir tirik organizmda 4 ta kimyoviy moddadan tashkil topgan o'ziga xos kod mavjud, ya'ni DNK. Bugungi kunda shu kabi mashinalar mutlaqo aniqlik bilan DNK namunalarini tahlil qilib, ularni taqqoslash xususiyatiga ega. Shu tariqa Darwin nazariyasi tekshiruvdan o'tkazilishi mumkin. Ushbu nazariya chindan ham to'g'rimi? Ha, boisi tahlil natijalari qotib qolgan suyaklar DNKsi bilan mos kelmoqda. DNK barcha tirik mavjudotlarni kod orqali birlashtirib turadi. Shu bois ikkita alohida tur bir-biriga jismonan qanchalar yaqin bo'lsa, ularning kodi mos ravishda bir-biriga juda o'xshash bo'ladi. Hozirgi keltirilgan dalillar evolyutsiya nazariyasini isbotlovchi dengizdan bir tomchi xolos aslida. Faqat aksariyat dindorlar bu haqida bilishmaydi, ammo ularning ayrimlari bilishadi. Biroq nima uchundir ular tanlagan strategiya chindan ham ajablanarli. Chunki ular atrofida sodir bo'layotgan voqealarda gunohlardan pok bo'lgan Xudoning qo'li borligini ko'rishga odatlanishgan. Bizlarda ham xuddi o'sha isbot dalillar. Biroq siz qotib qolgan suyaklarda evolyutsiyaning isbotini ko'rsangiz, men bu dalillarni butun jahon suv toshqini bilan bog'lagan bo'lardim. Sizning farzandingizni Buyuk Britaniya hududida shu Nickga o'xshagan o'qituvchilar o'qitishini xohlarmidingiz? Uning ismi Nick Cowan. U Buyuk Britaniyadagi nufuzli maktablarning birida kimyo fanidan dars beradi. U amerikalik kreatsionistlarning kitoblaridan darslik sifatida foydalanadi. Bilasizmi? Gap faqat qotib qolgan suyak qoldiqlarida emas. DNK molekulasi, oqsil molekulasi degan tushunchalar bor. Ko'rsichqon, kalamush, kenguru, inson yoki maymunga boqing. Shunda siz ularning
barchasi bir-biriga o'xshash molekulalardan tashkil topganligini ko'rasiz. Kimyo o'qituvchisi sifatida siz meni tushunishingiz lozim. Ular qaysidir ma'noda tugallanmagan urug'dosh daraxtni anglatadi. Bu narsalar shunchaki mukammal tarzda bir-biriga mos keladiki, agar siz chindan ham kimyo o'qituvchisi bo'lsangiz, bularni tushunishingiz kerak bo'ladi. Darvoqe, biz yashab turgan olam necha yoshda deb o'ylaysiz? Afsuski, menda aniq raqamlar yo'q. Biroq men hozir sizga sayyoramizning yoshi 6000 yildan kamroq deb aytsam, ehtimol siz meni aqldan ozgan deb o'ylarsiz. Ammo shunga qaramasdan, men bu savol ustida juda ko'p izlandim va shuni aytishim mumkinki, men hozirgi insoniyat belgilab beradigan sanalash uslubiga biroz shubha bilan qarayman. Siz Buyuk Britaniyadagi eng katta maktablardan birida ilm-fanni o'rgata turib, sayyoramizning yoshi 6000 yildan kamroq demoqchimisiz? Ha, aynan shunday. Men o'z ko'zlari bilan ko'rmay turib, faqatgina taxminlarga asoslanadigan olimlar fikridan ko'ra, o'sha yerda bor bo'lgan va bizlarga barchasini aytib bergan Xudoning mavjudligiga ishonaman. Bu shunchaki quloqqa lag'mon elishdan boshqa narsa emas. Gunohlardan xoli bo'lgan Xudo mavjud. Demak, Injil 100% haq kitob deyishga hech qanday asos yo'q aslida. Xuddi shunday, men Darwin ham gunohlardan xoli va uning nazariyasi ham mutlaqo to'g'ri deb aytishim mumkin-ku, to'g'rimi? Yaxshiyamki olimlar o'zgacha uslub bo'yicha harakat qilishadi. Bizlar o'z g'oyalarimizni qanaqadir muqaddas bitiklar bilan emas, balki kuzatuv va muayyan xulosalar asnosida mustahkamlab boramiz. Men amalga oshirayotgan barcha harakatlar tabiiy fanlar bo'yicha mening darsimda ko'plab bahs-munozaralarni keltirib chiqarmoqda. Bizlarda, ya'ni insoniyatda, o'nlab radioaktiv sanalash usullari mavjud. Ularning bari taxminan bir xil javobni beradi. Ya'ni sayyoramizning taxminiy yoshi 4-5 milliard yil degani. Siz Xudo bizlarga barchasini aytdi deyapsiz. Ammo shu bilan birga siz tarixiy kelib chiqishi tasdiqlanmagan bir hujjatga tayangan holda fikr bildiryapsiz. Ustiga ustak siz hech ikkilanmasdan ushbu manbani barcha ilm-fandan yuqori qo'ymoqdasiz. Yaxshiyam siz ilmiy intizom o'qituvchisi hisoblanasiz. Agar Xudo chindan ham mavjud bo'lsa, u holda uning aytgan gaplari yanglishayotgan barcha olimlarning so'zidan salmoqliroq bo'lishi lozim deb o'ylayman. O'ylashimcha, bolalarni o'qitish jarayonida ularning o'zlari nima to'g'ri yoki noto'g'ri ekani borasida xulosaga kelishlarini foydali deb hisoblayman. Ularning o'zlari fikr qilib, qaysi g'oya to'g'ri ekaniga amin bo'lishlari lozim. Men ham muayyan bir qolip bo'lishi tarafdoriman aslida. Biroq fikrimcha, evolyutsiyani isbotlovchi dalillar qalashib yotganida, sizning vazifangiz bularni bolalarga ko'rsatish kerak deb o'ylayman. Nik Kovanga o'xshagan kreatsionistlarning fikriga ko'ra, Xudoning mukammal ijod mahsuli hisoblangan jonzotlar aslini olganda qurollanishning evolyutsion poygasi hisoblanadi. Shubhasiz, hayvonlar o'zlari istiqomat qilayotgan muhitda aql bovar qilmas qobiliyatni rivojlantirishga muvaffaq bo'lishdi. Biroq ular ham mukammal emaslar. Misol uchun dizaynerlar o'zlari chizayotgan asarni to'ldirish va o'zgartirish uchun u yerga qayta-qayta murojaat qilishlari mumkin. Evolyutsiya esa mavjud bo'lgan narsalarni yaxshilashga qaratilgan jarayondir. Shu tariqa tabiat juda ko'plab o'zaro kelishuvlar va nomukammalliklarga ega. Kreatsionistlar esa aksariyat hollarda mukammal hisoblangan tana a'zolaridan bir ko'z qanday qilib o'z-o'zidan paydo bo'lib qolgan deya savol berishni yoqtirishadi. Bu o'z-o'zidan sodir bo'lmagan ham yorug'likni his qiladigan bazali kimyoviy jarayonlar hayvonot olami uchun bir xildir va tabiiy saralash jarayoni undan uzluksiz foydalanib keladi. Ayni paytda ilm-fan ko'z evolyutsiyasini boshdan kechirayotgan ko'plab turlarni kashf qildi. Bu o'ziga xos sifat orttirish jarayoni sanaladi va unda tashlangan har bir qadam muvaffaqiyatli bo'lib kelmoqda. Ko'z nima bo'lishidan qat'iy nazar, hayvonot olamida eng kamida 40 marta hosil bo'lgan va vaqt o'tgan sari mukammallashib boravergan. Lekin baribir ham ongi odam o'z tanasini hech qachon mavjud shaklda tashlab qo'ymagan bo'lardi. Nima, uning nimasi g'alati? Insonning ko'zlari bunga yorqin misol bo'la oladi. Bilasizmi, ko'z inson tanasidagi eng namunali a'zo sifatida ko'p tilga olinadi. Biroq u mukammal emas-ku. Ko'zlar kerak bo'lsa inson tanasi yaratilmaganiga yaqqol misol bo'lishi mumkin. Bir ko'zingizni berkitib turing iltimos. Men ushbu qalamni olib o'ng tomonga harakatlantiraman. Siz esa mening qansharimga qarab turing. Ana endi men ushbu qalamni chapga 15 darajaga buraman. Taxminan mana bunday. U g'oyib bo'ldi. Siz uni ko'ryapsizmi? Yo'q. Endi-chi? Ha. Endi ko'ryapsizmi? Ha. Yo'q.
Bu o'ziga xos ko'rdoq hisoblanadi. Biroq noqulay, bizning organizmimiz ayrim munosabatlarda shunchaki aql bovar qilmas darajada. Yuragimiz hech qachon tin olmaydi va har doim urib turadi. Bir necha 10 yillar mobaynida bu shunchaki qoyil maqom. Ammo bizlarda appendiks, oziq tishlar, bola tug'ilishi bilan bog'liq murakkab jarayonlar mavjud. Ko'plab insonlar uzoqni ko'ra olmaslik bilan aziyat chekadilar. Ayrim narsalar shunchaki mukammal tarzda saralab olingan. Qolganlari esa shunchalik omadsiz saralanganki, natijada beixtiyor tabiiy tabaqalanish nazariyasi haqida jiddiy o'ylanishga sabab bo'ladi. Tanamizning ko'plab a'zolari shunchalar nozikki, buni faqat tabiiy sinflanishni qanday ishlashini to'liq tushungan holda izohlab berish mumkin bo'ladi. Bizning mukammal bo'lmagan tanamiz evolyutsiyaning yorqin isboti bo'lsa ajab emas. Ular tarix bilan hamohang tarzda singib ketgan. Evolyutsiya bu fakt. Napoleon xuddi tarix tomonidan muhrlanganidek, evolyutsiya ham ilm-fan tomonidan hujjatlashtirilgan. Ayrim narsalar tanlovingiz va fikringizdan qat'iy nazar haqiqat hisoblanadi. Ammo qayerdadir evolyutsiya haqidagi ta'limot o'qituvchilar uchun juda nozik masalaga aylanib qolganligi sizning xayolingizga aslo kelmasa kerak. Bu ko'p millatli Buyuk Britaniyadir va uzilgan chiziqlarning biri aynan bolalarimizning ta'lim olish jarayonidan o'tadi. Qanday qilib ilmiy haqiqatni diniy hamjamiyat umumlashtirib turgan dogmalar bilan uyg'unlashtirsak bo'ladi?